Assalomu alaykum barcha-barchaga tizimimizda yangi epizodim yo'q xush kelibsizlar. Bilaman, ancha paytgacha yo'q qoldim, video qila olmadim, chunki o'zim ishlarim bor edi. Shu ishlar bilan yurman, hali ham bitgani yo'q. Xudo xolisa harakat qilaman tezroq bitirishga. Xo'p, bugungi videoda menga ko'p savol keldi ishlash masalasida yana. O'shanga javob bermoqchiman. Qanaqa qonun ishlasak bo'ladi? Ishlar qanaqa o'ziga olinadi? O'sha haqida video qilgandim. Yana ozgincha tushuntirib o'tmoqchiman. Qisqacha bo'lsa ham, shu yangi qo'shilgan kanalga yangi qo'shilganlar uchun, yangi shu savol berganlar uchun qani boshladik. İşləş məsələsi juda ham dolzarb məsələlərdən, ayniqsa chetel haqida gap ketsa, hamma qiziqadi. İşte qanaqa o'zi necha pul topasan, xarajat yo'q bu yo'q. Xo'p, misol uchun siz magazinda ishlaysiz, 2000 yevro oylik olasiz. Uni ham masalan 150-200 soliqqa ketadi. Grubiga bari. Soliqqa ketadi. Endi anu bundan kamroq bo'lishi ham mumkin. Studentlarga kamroq bo'ladi. Lekin uyingizga 500 yevro to'laysiz, misol uchun. Endi hammada har xil 600, 700, 800 li uylar ham bor. Shunaqada tursangiz, shunga yarash to'laysiz. I 350 endi Amsterdamdan kelib chiqib aytaman, chunki Amsterdamda 350, 300 li uylar bilmadim, bormi yo'qmi, lekin o'rtacha 500 yevro Amsterdam shunaqa. 500 yevro uyga to'lasangiz, kelgan yebichingiz bor 500 yevro oyga desa, masalan, mana 1000 qavatdi. Bu oddiy studentni hayot shunaqa bo'ladi. Endi qanaqa u ham hamma magazin ham har xil to'laydi. Qanaqa ma'noda yoshingizga qarab to'laydi. Bu to'g'risida ham video qilganman. Yo'q, masalan, 16 yosh ma'muncha oladi, 17 ma'muncha, 20 ma'muncha, 23 yosh ma'muncha pul oladi deb video ham qilganman. O'shanga yarasha narx-navolar ham o'zgaradi. Liboy do'konda ishlasangiz agar. Ama do'konda borib, o'qish student bo'lib borsam do'konda ishlayman, men 2000 olar ekanman. Yo'q. Yoshingizga qaraydi. Kelgan, ya'ni o'zining qanaqadir shartlari bor. To'g'ri kelsangiz, xudo xolisa bonuslar ham qo'shilishi mumkin, i kamroq ham bo'lishi mumkin. Shunga qarab harakat qurasizlar. Bu oddiy student xarajatlari. Yo, ish boshlandi. Xo'p, ko'plab insonlar o'sha boshqa, masalan, Chexiyadan yozishdi, biz Germaniyada, Italiyadamiz, ishlagan bormoqchimiz deb yozishdi. Men buni aytganman, kelib turib qonuni ishlasa bo'ladi, lekin dokument qilish ancha vaqt olib qo'yadi. Endi smatri bir oy olib qo'yishi mumkin, 2 oy olib qo'yishi mumkin, undan ko'p emas. O'zi nima vaqt olib qo'yadi? Masalan, siz Italiyada kelyapsiz, to'g'rimi? Balanja keldingiz, qonuni ishlamoqchisiz. Siz lekin dokumentingiz italyanskiy, Gollandiyada ishlamaysiz dokument bilan. Ishlasangiz, agar shu bo'lsa deport bo'lasiz. Men o'zim ko'rganman, oldimda bittasiga Germaniyada ushlashgandi. Anaqa qilishgan, 5 yilgami, nechidir yilga deport turishga ko'zimni oldida. Men ko'rgan voqea. Agar shunaqa bo'lib qolsa, siz boshqa davlatdan kelib turib Gollandiyada noqonuniy ishlayotgan bo'lsangiz, sraz olib boradi, deportni beradi, shu sur deydi. Bunaqa bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Kelasiz, anaqa ro'yxatdan o'tasiz Gollandiyada, kartaga topshirasiz Gollandiyani, banklardan anaqa shot ochtirishingiz kerak. Ish uni ochtirganingizdan keyin Gollandiyani anaqasidan ruxsat to'g'risiz ishlash uchun o'zini tipa nima deydi biz, hokimiyat deylik, mana hamma tushunadigan so'z aytaman, hokimiyatdan ruxsat borib so'raysiz, keyin o'shandan keyin ruxsat bersa xudo xolisa ishla olasiz. Bizanikida nima uchun bunaqa qilishmaydi? Masalan, o'sha Polshadan kelishadi, Chexiyadan yoki shu Italiya boshqa davlatdan kelishadi, bunaqa dokumentatsiya qilishmaydi, chunki nalog takslar bor. Gollandiyada soliq hamma to'laydi. Buni ham aytib o'tganman har bitta videoyimda pachti. Simichka sotsangiz ham soliq to'laysiz. Bitta katta kompaniyaning xo'jayini bo'lsangiz ham soliq to'laysiz. U mayli. Ofitsiant bo'lsangiz ham soliq to'laysiz. Menga o'xshab do'konda ishlasangiz ham soliq to'laysiz. Hech qanaqa betda soliqdan qochish iloji yo'q. Agar student bo'lsangiz, soliq kamroq. Agar student bo'lmasangiz, ishlagani kelgan, ishchi anaqa bilan kelgan bo'lsangiz, katta soliq to'laysiz. Shu uchun balkim shu uchun bizanikilar dokumentatsiya qilishdan qochishar. Yana bilmadim. Atak mashina qo'ysanglar, Gollandiyada ish ham ko'p, bemalol ishlaysizlar, to'g'ri soliq to'laysizlar, boshqa, no
Bari xotirjam bo'lasiz-da, dokumentatsiya joyida boshqa. Просто men o'sha aytmoqchi bo'lganim, o'sha odam meni oldin ko'zim oldi 5 yilga deport olganda, men g'alati o'lib ketganman-da. U odam endi bilmadim endi u Yevropaga qaytib kira oladimi hali 5 yildan keyin. So'roqda, katta so'roq. Shu uchun lutchi dokumentatsiya bilan ishlaganinglar yaxshiroq. Agar yo'q, biz просто anaqa borib, o'zimiz lekin baribir bez dokument ishlab yurgan, ancha yillardan beri ishlab yurgan o'zbek tanishlar ham bor. Omadini bersin, iloyim qo'lga tushmasin. Nima deyman, endi baribir yurtdoshmisi boshqa. Atak qonuniy ishlasanglar yaxshiroq, illegal ishlagandan ko'ra, deb o'ylayman. Shu hozircha bugungi qilmoqchi bo'lgan videom ishlash to'g'risida, ya'ni o'sha savollar ko'p berishdi. İşlegani borsak bo'ladimi, nima bo'ladi, qanaqa, biz Pragadamiz, o'sha Chexiyadamiz, u yoqdamiz, bu yoqdamiz, Gretsiyadamiz. Mana mana shu hammangizga taalluqli. İşlamoqchi bo'lsangiz, mana shunaqa dokumentatsiya qilishingiz kerak. Shu. Aytgancha, yana uni ozgincha qo'shimcha dokumentatsiyalari bor, uni endi o'sha kompaniya bilan o'sha masalan ish topganingizdagi shartnoma qilganingizdan keyin o'zi ular tushuntiradi. Men hozir aytib o'tishim shart emas. Xo'p, agar savolingiz bo'lsa, bemalol Instagramim bor, Telegramim bor, yozib qoldinglar. Qo'ldan kelgancha xudo xolisi javob berishga harakat qilaman. Kanalimga obuna bo'linglar. Xudo xolisi bundan keyin aktiv bo'lishga harakat qilaman. Salomat bo'linglar. Tot sins, Netherlands.